Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Sizlar bilan bugungi videomizda Minecraft Seed'ida katta qishloqni play ko'rsataman. Va buni o'zim qilib ko'rganman, lekin o'sha yerda o'chirib tashlaganman. Qani bismillah deb play tugmasini bosamiz. New Advanced Seed. Qaranglar, bu juda katta qishloq. Ma deb yozasizlarda. Joy tanlamay eng katta harf qilasizlarda. Mo se down creative world. Hali shunaqa bo'lib video do'stlar tayyormisizlar? Sizlarga ko'rsataman. Bu nima bu? Bu nima? Yo'q, bu nima-da? What is this fact? Voy bila deyaveradi-da odam. Bu nima? Bu nima? Bu nima? Aholini qaranglar. Voy bila deyaveradi. Bu nima? Bitta qasr, bitta quduq, ikkita qasr, uchta kuznetsa, bitta katta uylardan ko'p. Voy bila deyaverasizlar. Bunga bitta like bosib ketmasanglar bo'lmaydi. Mana shunaqa qishloq. Buni o'ynab maza qilasizlar. Bitta shahar videosini olsanglar bo'ladi. Bo'lmasam hammaga xayr. Bo'pti.